o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyev o'n to'rtinchi sentyabr kuni xalqaro moliya korporatsiyasi boshqaruvchi direktori maxtar diyo boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi uchrashuv avvalida davlatimiz rahbari tarkibida korporatsiya ham faoliyat ko'rsatuvchi jahon banki guruhi bilan samarali hamkorlik izchil rivojlanayotgan va strategik sheriklik mustahkamlanib borayotganini alohida ta'kidladi o'zbekistonda jahon banki ishtirokidagi qo'shma loyihalar portfeli besh milliard dollarga yetgan bu loyihalar iqtisodiyotning barcha ustuvor sohalari va tarmoqlarini qamrab olgan ikki ming o'n yilda mamlakatimizda xalqaro moliya korporatsiyasi faoliyati qayta tiklandi o'tgan davrda korporatsiya amaliyotlarining hajmi uch barobar ortib qariyb ikki yuz million dollarni tashkil etdi muzokaralar chog'ida sog'liqni saqlash va ta'lim sohalaridagi islohotlarni qo'llab quvvatlash shu jumladan sohada boshqaruv tizimini takomillashtirish va jarayonlarni raqamlashtirishga doir dastur va loyihalarda korporatsiya ishtirokini kengaytirishga alohida e'tibor qaratildi bundan tashqari tadbirkorlik sohasida biznesni moliyalashtirishning samarali mexanizmlarini davlat korxonalarini xususiy va davlat xususiy sheriklik tizimini rivojlantirishdagi ilg'or tajribani joriy etish borasida hamkorlik qilish yuzasidan takliflar bildirildi o'zbekistonda yashil texnologiyalarni tadbiq etish shu jumladan energetika va qishloq xo'jaligidagi innovatsion loyihalarni qo'llab quvvatlash muhim ekani ta'kidlandi qo'shma yo'l xaritasini tayyorlash va muntazam ekspertlik uchrashuvlarni o'tkazishga kelishib olindi